Komplekt bo'lsa-da, to'rttalik bo'lsa, kurtkasi ichidagi тройка si bilan birga. Qaranglar, kurtka bo'ladi, олимпийка bo'ladi, yengi uzun futbolkasi bo'ladi va jins shimi o'zi bilan birga. Bularni ranglarini qaranglar. Общий hisoblaganda to'rttalik bo'ladi. Серый si bor, xakisi bor, темный синий si bor, o'rtoqlar. Качество прям bomba. Bular yangi kelgan variantlarimiz. Размер lari zo'r, 6 oylikdan 2 yoshgacha bor размер larimiz. Agar sizlarga нарядный variantlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana рубашка li, sviterli variantlarimiz ham bor. Qaranglar, kurtkasini bemalol qishlarda ham kiyg'izasizlar. Ichidagi тройка sini mana hozirgi havolarda kiyg'izasizlar, ertaga mana qishlarda bemalol mana ustida mana bu kurtkalarni kiyg'izasizlar. Вообще zo'r, прям shunaqangi bomba bilan. Качество lari, коричневый rangi, темный синий si va mana bunaqa xaki rangidan bor. Размер lar cheklangan, ulgurib olinglar. Narxlari 700 000 so'mdan bo'lyapti. Judayam sizlarga arzonga tushadi. Hozir bitta kurtkani ham olasizlar, средний hisoblaganda 500 000 atrofida olasizlarda. Aslida mana тройка si bilan birga 700 000ga bemalol olsanglar bo'ladi. Haqiqatdan sifati a'lo darajada.